Te-ai luat cu lumea, ghe? Da, e bossing. Mana bure bir kosani bir ko'zanimda ichaman deb aroq spir o'ynadi bure. Ozon ana bir to'g'lan kunayga spir ketyapti. Bir kosaroq bitta roq ichib kelsam deb ichaman dedim. Bo'lyapti emas. Odil böre. Yo'q. Bir ko'targanda ichadi. Nechta marta rekord qilgan? Mana. Unga bas etmagan lekin. Rekord. Internetga chiqarasanmi? Ana bloglar ol odamlar ishonmaydi. Blog ol pastda. Ammani qo'ldan kelmaydimi u 3. Bir piyolasini to'ldirib katta nim piyolani ichsin. Kim? Debiltir azim Samsa xonasi 8 taroq 8 kunda kesib ko'rsatdim. Hali yana shunga ishonmaysiz axir. Toxtayman. Bir ichmang. Davay iching. Qo'yana bitta. Qo'yana bitta.